nikoh uzugini taqayotganda yerga tushib ketsa bo'lmasmish. Nikoh uzugi bilasizmi qayerdan kelib kelgan? Biz islom dinida nikoh uzugi umuman daxli yo'q narsa. Birinchidan erkak kishiga tilloq narsa harom bo'ladi. Ikkinchidan qanaqasiga nikoh uzugi bo'lishi mumkin? Faqatgina o'sha ayol kishiga podarka qilib, erkak kishi, hamiyatli erkak ko'pchilikni taqmaydi xotiniga uzugini. Uyda, o'z mashinada olib ketayotganda mana deydi, tizzalab berilmaydi uzugini. Ayolga tizzalanmaydi. O'sha boshidan berib qo'yilyapti ayolga. Ya'ni hozir Yevropadan ommaviy madaniyatdan o'rganyapti, bilasizlar, sevgisini shuna izhor qiladi. Ko'pchilikning ichida o'zicha ular uchun bu bir nima deydi, bir mo'jizadek. Bitta tizzalanglar, bunday idishni ochib uzugini beradilar, bo'ldi. Shu eng zo'r baxt shu ular uchun. Bizda eng zo'r xariblik shu biz uchun.